ko'ngil qurg'ur nolasin qo'ymaydi. O'z kasbimni sog'inchidan og'rindim, virus degan balo ham ketmadi. Icham qalam devonlarim juda sog'indim. Bu holatdan dil vayron kimsan? Kasbdoshlarim sog'inib og'rindim. Mening kabi sog'inyapti nechalar icham qalamni insonlarni sog'indim. Bezib ketdim, kimsa kelmas karantinda. Mehmonlarni kutishni qumsadim, yashayapman umid qilib. Har sahardan ichan qalam insonlarim juda sog'indim. Uyda qolib, bu sinovni yengdim. Shu holatni sizlarga ham ilindim. Albatta yana ishimizga qaytamiz. Ichan qalam, mehnatlarimiz.